Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz mehmonlari. Navbatdagi videomizni Andijon moshina bozoridan Nexia avtomobillaridan boshladik. Mashinamiz, akalar, 2011-yil, 307 ming yurgan deyapsiz a? 307 ming yurgan ekan. Xullas, Sonis motor avtomobilimiz, mana motor holatlarini o'zinglar ham ko'rib turibsizlar. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari bor, ko'rasa, подрамник da, akalar, yorilgan, netgan, u bu narsalar yo'q. Balonlariga kelsak, balonlarimiz ham, to'rtta balonimiz yaxshi holatda ekan. И salon lyuks, без konditsioner ekan, a? Linolin, ko'rik, чехол, xullas, mana salon holatlari. To'rtta eshigimiz, akalar, шумка bo'lgan ekan. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator salondan ko'rinishi. Videoga maksimal layk bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini ham, akalar, bosib olamiz. Temir metan и bagajimiz, akalar, mana bu yoqdan bir qator choklar. Xullas, avtomobilimizni mana orqadan bir qator videosi. Hoji aka, buni motor ходовой lari yaxshimi? Bu yoqqa keling. Yaxshi. 1000ga odam mashina. Ha. Siz mashinangiz motor расход yo'q, ходовой da ishi yo'q, a? Xullas, olib turib faqat minasizlar, akalar, расход qiladigan joyi yo'q ekan. Краска kaltaklari qanaqa? Toza, aka. Toza, a? Bitta u yerda пятно. Sapachada ozgina. Сапожок ida ozgina пятно si bor, 2-3 santimetr joyicha, xullas, пятно si bor ekan. Bilasizlar, пятно краска ga kirmaydi, bozorda yurganlar biladi. Nima, narxini qancha dedik buni? Narxini 4ga oldim, foyda beradi. 4000ga oldinglar, Foyda beradi. foydasini beradi. Doktor aka, mana doktor bular. Bularning nomida dokument javob. Dokumentiga javob. Ген berasizlarmi, yo'qmi? Bo'laveradi. Qanaqasi? Xullas, генеральный домен qilib minib tursanglar ham, minib minsanglar ham bo'laverar ekan. Bank ham bo'laveradi. Bank ham bo'laveradi. Xudo Telefon nomeringlar? 93lik. 93lik. 251. 251. 44. 44. 48. 48 raqamlariga, Murojaat akalar, qilaveradi. aloqaga chiqaveramiz. Mashinamiz 2011-yil, 307 ming yurgan, краска lari toza ekan. Bemalol telefon qilib gaplashib kelishaveradigan joyi, akalar. Ha, akalarimiz o'zlari 4000 olishibdi, xullas, ustiga foydasini berishsa, xullas, beraveramiz deyishyapti. Akalar, xullas, Nexia 2ni kamroq yurganini so'raganlarga, mashinamiz 2015-yil, 90 ming yurgan deyapsiz. Halol o'zini yurganimi? Anaqa bo'laveradi tabloda. Xullas, bemalol tekshirtirib ko'rsatib olaverasizlar ekan. Mashinamiz 1.6 motorda, lyuks, konditsioner. Mana motor holatlarini o'zinglar ko'ryapsizlar, подрамник, choklari, усилитель lar. Tashir emasin. Aha, gazlari bor. Mana videoda, akalar, hamma yoqni o'zinglar ko'ryapsizlar. Mana bir qator iloji boricha sekin olib ketishga harakat qilamiz. Balonlarga kelsak, balonlarimiz o'rtacha holatda ekan. И saloni linoni yo'q, evakor коврик lar, xullas, mana salon holatlari, lyuks, konditsioner, boshida aytib o'tib ketdik. Bagajlar ochiq turibdi ekan, orqa oynalar тонировка и mana bu yoqdan ham bir qator salondan ko'rinishi. Endi akalarimizni mashinani 90 ming yurgan deyishyapti. Endi bir qator o'zinglar ham ko'rsatib, tekshirib olaverasizlar. Xullas, orqasini ochib ko'rsatgan bilan foyda yo'q. Шумка bo'lgan ekan. Bagajimizni mana bu yoqdan choklari. Mashinamizni orqadan bir qator videoxasi. 90 ming yurgan mashina ekan, hoji aka, xudo xohlasa, расход lar bo'lmasa kerak, a? Yo'q, xudo xohlasa gap. Motor ochilmagan. Motorga kulish tegmagan. Bir taraf manovi, bir taraf усилитель yechilib qolgan. Ha, усилитель bir taraf yechilgan. Yangi eshik qo'yilgan. Bu eshik yangi qo'yilgan. Ozda краска si bor. Buni bu kirilda краска si bor. Kapoti ozgina. Kapotda ozgina, qolgan joylari yaxshi. Bu narxini qancha deyapmiz endi? Yurgan. 90 ming yurgan. 41ga foyda. 4100 ga foyda qo'yish, foydasini bersanglar, xullas, mashinamiz sotilib ketiliverar ekan. 2015 yil, 90 ming yurgan, краска larni, akalar, eshitdinglar. Variant barter, bank yo'llari yo'qmi? Bank beradi. Bank qilib olsa bo'laveradi. Variantga chiqmaydi. Variantga, akalar, chiqmaydi ekan. Telefon nomeringlar? Hozir 12 93lik. 93lik. 251. 251. 44 48. 44 48 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, Standart цвет dagi Nexia 2 mashinamiz 2016-yil, 138 ming yurgan ekan. Mashinamiz, xullas, lyuks, konditsioner. Avtomobilimizni motor qismiga kelsak, mana motor holatlarini ko'ryapsizlar. Motorga kulish tegmagan, ochilmagan deyishyapti. Подрамник, choklari, усилитель lar, xullas, gazlari ham bor. Konditsionerlar ishlab turibdi. Balonlarga kelsak, balonlarimiz, ha, o'rtacha holatda. Konditsionerlari, akalar, ishlab turibdi ekan. Bir qator freonni quyib olsanglar, yanada чётко muzlatadi. Linonin коврик, чехол lari yo'q. И mana salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. И bagaj qismiga kelsak, temir metan. Bagajimizni mana bu yoqdan bir qator videoxasi. Bagajimizni mana choklari, qozonlarni ko'ryapsizlar. Запаска baloni yo'qmi, aka? Narigi mashinada qolibdi. Ha. Savdosi bo'lsa, qo'shib berasizlarmi? Savdosi bo'lsa, olib qolsanglar, qo'shib berilar ekan. Qo'shib beramiz. Motor ходовой lari Zo'r. yaxshi, расход yo'q. Yo'q, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, расход qiladigan joyi yo'q ekan, akalar. Mashinani holatini o'zinglar ham ko'ryapsizlar. Краска lari qanaqa endi? Yo'q. Yo'q, tiniq mashina. Ha. Усилитель lar ham o'ziniki, родной. Усилитель lar o'ziniki, родной. 30% краска si bor, shilinganligi. Shilinganga sepilgan joylari. Uni удар страшный удар kaltagi yo'q, a? Qirqib ulanga yeri yo'q. Old orqalari печать. Old orqa, akalar, печать ekan. Buni narxini qancha deyapmiz, akalar? Buning narxini 47. 4700 kami bor. 4700. 44ga beramiz. Bo'lish 4400. Bo'lishi, akalar, 4400 ekan. Bir tiyin kami yo'q. Variantga chiqami, yo'qmi? Yo'q. Bank. Bank qilib olsa bo'laveradi. Barteri? Barter kerak. Barteri yo'q. Yangi Damas'da qilib yuboradi. Yangi Damasga, akalar, нулёвка Damasga barteri bor ekan. Telefon nomeringlar? 210 11 00. Nechilik? 90. 90 210 11 00 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaveramiz. Avtomobilimiz, akalar, 1999 yildagi Nexia 1 mashinamiz, Sonos трамблёр и mana подрамник choklari, усилитель lar, xullas, gazlari ham bor. Balonlari ikkisi, balonlarimiz. Bitta balonimiz o'rtacha holatda. И saloni, линолеум, коврик, чехол, mana salon holatlari. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. И mana bu yoqdan ham bir qator, akalar, salondan ko'rinishi. Bagaj qismiga kelsak, temir metan. Bagajimiz, akalar, choklari, запаска balon, домкрат, ключ, xullas, hammasi bor. И mashinamiz, akalar, mana orqadan bir qator видюха si. Aka, bu qanaqa endi ma'lumotlar? Motor, ходовой. Motor ikki oy bo'lgan ekan qilinganiga, motor ходовой sistema tomoni gram расход i yo'q. Old orqadan kalta удар i yo'q. Mashinani hozir Cobalt mashinamiz bor edi. Barter hisobiga o'tdi bizga. 2100 dollar kim bersa, berib yuboramiz. Bo'lishi. Bo'lishi. 2100 Ha, bo'lishiga. puli naq bo'lsa, 2000 ga berib yuboraman. Pulinglar, akalar, shitir bo'lsa, 2000 ga ham ketaverar ekan. O'zi 1950 dollarga o'tdi. 50 dollar foyda qilaman. 2000 dollar bo'lsa, berib yuboraman. 2000 dollarga, akalar. Haq mazaqsin. Telefon nomeringiz, aka? 94lik. 94lik. 063. 063. 67 88. 67 88 raqamlarga, akalar, Ha, aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz, akalar, oq rangdagi Nexia 2 mashinamiz, 2009-yil, 1.6 motorda, lyuks konditsionerni so'ragan akalarimizga mana konditsionerlar nima, konditsioner ishlaydi, aka? Ha, ishlaydi. Ishlab turibdi ekan, mana ko'ryapsizlar. И balonlarga kelsak, balonlarimiz. Balon yangi. To'rtta baloni yaxshi holatda, yangi holat. Eshiklar шумка mi, aka? Adashmasam, yo'q, шумка emas. Линолеум, коврик. Шумка mana eshiklari. Ha, eshiklari, akalar, ha, шумка ekan. Orqalari yo'q, o'ta kecha. Mana atay ochib qo'ydik, xalq ko'rsin deb. Mana Akalar, Bemalol mana bular olib qo'yavering, ko'rsin. Mana, akalar, bemalol mana ko'rishinglar Xohlagan mumkin o'zinglar. ustasi kelaversin. Xohlagan ustalarga, akalar, ko'rsatib tekshirib olaverasiz. Qozonlarni ham o'zinglar ko'rib turibsizlar. Yuztalik temir metan и mana bagajimiz, akalar, choklari. Aka, buni motor ходовой lari? Motorlarda расход yo'q. Mana Kenworth kolonkalari bor. Xullas, краска si ham bir 20% EBTda bor. 20%, a? Ha, Narxichi, aka, buni? Narx 3,5 ming. 3,5 ming kami bor, a? 700 puli bor ham, kelaversin. 700 puli borga bank qilib olsa bo'laveradi. Ha, telefon nomeringiz, aka? 97lik. 97lik. 981. 981. 42 00. 42 00 raqamlariga, akalar, aloqaga chiqaramiz. Tayyor banki bor. 13 u nimachi, aka, yurgani qancha, aka, uni? 320 ming. Mana qorasi, aka, kapot tortib qo'ying. 13 320 ming yurgan ekan, qora rangda. Propanda. Propanda. 1.6 motor. Mana 1,5 ming puli borga berib yuboramiz. 1,5 ming puli borga berasizlar, bankni o'zlari to'lab ketadi. 2 million 700 dan pasayadi. 2 million 700 dan, akalar, pasayib ketyapti ekan. Ular balonlari o'rta holatda. Mana saloni, линолеум yo'q, коврик lari, чехол lari, mana salon holatlarini ko'ryapsizlar. Orqa oynalar тонировка и mana bu yoqdan ham, bu yoqdan bir qator salonlar ko'rinishi. Orqalar, akalar, шумка ga boshida aytib o'tdik, propanda. Buni 1,5 ming bersa, keyin. Qolgani qanchadan chiqib ketyapsiz? 2 million 700 dan qancha to'laydi endi? Necha oy? 3 yilga olingan. 3 yilga olingan. 1 2 3 4 oy to'langan. 4 oy to'langan, qolganini akalar borib tushib ketadi. 1 millionda tugaydi. 1 millionda akalar tugaydi ekan. Puli arzon, pul varianti Cobalt'imiz bor. 2014. Aka, buni hozir qarang, telefon nomeringizni aytib qo'ying-da. 97lik. 97lik. 981 981 42 00. 42 00 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Cobaltingiz bor, Cobaltingiz Monitorlari bor. Bunaqa importidan. Xullas akalar, monitorlargacha mana ko'ryapsizlar bor ekan. Navbatdagi avtomobilimiz 2009-yildagi Nexia 2 mashinamiz. Xullas oq svetda ko'ryapsizlar, 1.6 motorda. Motor yangi qilingan. Motor yangi qilingan. Yurgani qancha edi aka buni? 300 qancha? 354 ming yurgan ekan. Xullas gazlari ham bor. Balonlari ikkisi, balonlarimiz o'rtacha holatda, mana shunday holat bo'lsa ham bo'laveradi. Linoning xullas kovrik, xullas mana salon holatlari akalar. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Bo'ldi aka hozir. Mana salondan bir ko'rinishi. Mana akalar bagajimiz mana qozonlari, xullas zapaska balon, gazlari, xullas hammasi bor ekan. Mashinani orqadan ko'rinishi. Buni motor hadovoylari, motor yaqinda bo'lgan deyapsiz. Motor yangi qilingan ekan akalar. Motorda rasxod yo'q. Hadovoyda ishi? Yo'q. Hadovoyda ham akalar ishi yo'q ekan. Puli zo'r aka, puli yengil aka. Kraska kaltagacha aka buni. Kalta yo'q, kraskasi bor aka. Kraskasi bor. Narxini qancha dedik? 3200. 3200 kami bor a? Kami bor. Savdosichi bo'ldimi yo'qmi? Savdosi bo'ldi aka. Qancha qilish? Barterga bo'ldi aka. Barterga bo'ldi. To'g'risini aytib ko'rish kerak. Aka 3200 ga beramiz, 700 puli borga bankka beraveramiz. 3200 bo'lishimi aka u? Ha, bo'lishi aka. 3200 bo'lishi ekan. 700 puli borga bank qilib olsanglar bo'lar ekan. Telefon nomeringizchi? 97lik 97lik 981 981 42 00. 42 00. Bunisi nechi? Bu ham 9. Buni yurgani qancha aka? 320 ming. 9320 ming yurgan. Qora rangda Nexia 2 minaman degan akalarimizga. Xullas, Umuman rasxod yo'q. 1.6 motorda akalarimiz aytyapti, eshityapsizlar, umuman rasxod yo'q deyishyapti. Olib turib faqat minadigan joyi ekan, bosaveradigan joyi ekan akalar. Balonlari ikkisi, balonlarimiz, to'rtta balonimiz yaxshi holatda. Krugovая tonirovka ekan. Ruxsatchi aka buni. Gayigacha. Ruxsati akalar, ruxsati gayigacha ekan. Eshitdinglar, oldiga yo'q deyishdi. Mana avtomobilimiz bu yoqdan salondan ko'rinishi. Xullas, mashina akalar bez rasxod mashina ekan. Olib turib faqat minasizlar. Temir. Skoch ekan. Metan akalar. 2009. 9 ekan. Pulini qanaqa deyapsiz? 3,5 ming kam bor ekan. 700 puli borga bankka beramiz. 700 puli borga bank chiqaverar ekan. Motor hamma yo'q chiqadi. Motor hadovoylari yaxshi. Motor rasxod yo'q, hadovoylari yaxshi. Xullas, xohlasanglar general damens qilib olib minsanglar ham bo'laverar ekan. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi yonboshda ebetda bor. Yonboshda yo'q bu yoqda. 20% bor. Old orqalari yaxshi. Yaxshi, zo'r aka. Old orqalari akalar yaxshi ekan. 3000 qancha dedingiz buni? 3,5 ming 3,5 ming kami bor. 700 puli borlar qilaversin. 700 puli borga akalar variant bank qilib olsanglar bo'laverar ekan. Variantga chiqmaydi. Telefon nomeringiz aka? 97lik. 97lik 981 981 42 00. 42 00 raqamlariga aloqaga chiqaveramiz. Navbatdagi avtomobilimiz akalar 2009-yil 95 svetdagi Nexia 2 avtomobilimiz. Xullas 1.6 motorda. Motor holatini mana o'zingizlar ham ko'ryapsizlar. Podramnik, choklari, usilitellar, xullas gazlari bor. Motorda rasxod yo'q deyishyapti. Balonlari ikkisi, balonlarimiz o'rtacha holatda. Linoning ko'rik, chexol, xullas salon holatlari. Orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Mana bu yoqdan bir qator salondan akalar ko'rinishi. Temir metan. Bagajimizni chok holatlari. Bu yoqdan ham bir qator chok holatlari akalar. Mashinani orqadan bir qator ko'rinish. Aka, motor hadovoylari yaxshi. Zo'r aka. Rasxod yo'q. Yo'q. Motorda rasxod yo'q, hadovoyda ishi yo'q ekan. Bu qayerda mashinasi? Izbosgan. Izbosganning mashinasi. Kraska kaltaklarichi? Kraskasi yonboshlarda bor. Yonboshlarda, old orqa? Pechat. Old orqalari akalar pechat ekan. Ishonchli mashina. Narxini qancha dedik aka? 3,5 ming kami bor aka. 3,5 ming kami bor. Savdosi bo'ldimi, yo'qmi? Bo'ldi aka. Qancha qilishdi? 3 mingga bermadi. 3 mingga berilmadi. Ustiga yursanglar, barakasi bo'lib ketar ekan. 800 so'm puli bor, hech ko'radi bankdan. $800 pullar bo'lsa, bank qilib olsanglar ham bo'laverar ekan. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 981. 981. 42 00. 42 00 raqamlariga akalar aloqaga chiqaveramiz. Ranglari bor.